Samarqandni haydaga yuqoriga ko'tarib turasiz. Bobur polvon Sirdaryolik mashhur polvonimiz. Ana mahkam yuqoriga barramiz kelyapti Bobur shoh. Ana mahkam bo'lasan polvon, yuqoriga barramiz. Mahkam mahkam Bobur shoh. Qaytarib oling Bobur shoh. Jumanazar mezani bombola qabladi. Bayovut Jumanazar mezani mashhur bombosi. Ana Bobur shoh. Yukarıya varramızga geldi. Sopak, sop balvanlar, taske getirdiler. Üçüncü varramız, salıma da olamız. Taske getirdiler. Bir palas 50 misam barış, palas 50 misam kaydış. Üçüncü varramız salımlarına dedik. Sırdar emelik meşgur balvanlarımızdan, Bobur shoh balvan. Bayovutdan Jumanazar mezani mashhur bombola qavlodi bilan yuqoriga varramizga palas 50 ming so'm tashladi omadli bo'lsa polvon. Tabrik bayramlar bilan Bobur polvon. Otdirmizlar boringlar, otdirmizlar boringlar. Pastga ketinglar palas 50 ming borish, qaytish palas 50 ming so'm davom etadi harakat qilinglar. To'yimiz 3-chi marra salomlari. Bobur shoh, ana mahkam. Sultan qadamimizda mashhur Qirg'izda qavlodi bilan chaqaloqdan kelib ushlashlari kelyapti Bobur shoh. Ana mahkam. Ana mahkam, mahkam bo'lasan Bobur shoh. Hisob. Maski varramiz mana Sardoba Muzaffar akamizda. Yangi mana Qozog'istondan kelgan Dubay laqabloti Sardobani polvoni 4-chi savvoz bo'ri polvon Sardoba 6-chi savvoz Muzaffar akamizning yangi otlari Dubay laqabloti yuqoriga varramiz Bayovut taraqqiyotdan Sultan Qadamovni mashhur qirg'izi bilan Sardaryolik mashhur polvonimiz Bobur shoh polvonga nasib qildi. Ana harakat qilinglar polvonlar. Palos 50 ming borish. Palos 50 ming so'm qaytish. Harakat qilinglar polvonlar, salomlarimizni 17-chi marra salomlariga joblayapti. Borish palos 50, qaytish palos 50 ming so'm. Bo'ldi, otib beraman. Minib borsang tamoshaga, ko'rib turlar zavqqa to'lsin. Yelani Yusufbek ham salom qo'yilgan yuqoriga varramiz kelyapti mahkam. Men to'tib olmayman. Har kim bilsin. Har kim bilsin qadirsha. Keldi, keldi yuqoriga qadirsha. Sarga 100 ming so'm hisob. Pastga ketinglar. Borish. Xolos 50 ming yuqorisi. Yelani 50 ming so'm harakat qilamiz. Yunuslar Lassat Çayxan Egesi, Bahtiyar Egemiz, Sancar Can Kulağımız Atı, Serge 100 Nisan, Sırdar Emelik Başkır Kulağımız, Bahtiyar Şah Kulağı'nı nasıl buldu? Yunuslar Lassat Çayxan Egesi, Bahtiyar Egemiz'de, Akıyalı Bilen, Sırdar Emelik Başkır Kulağımız, Bahtiyar Şah, Serge 100 Nisan, Yekor Gümer Ramız Kalmadı İzmir'si Kulağı, Serge 100 Nisan. Hadi buyurken, hadi! Harakat qilinglar polvonlar, Shodiyor polvon pastga ketirsan Sayxirobodda polvon. Sardaryolik mashhur polvon